Flexobo bu nima? Flexobo xalqaro onlayn platforma bo'lib, yuk tashuvchilar va yuk egalarini birlashtirib, yuklarni tezda topish va tashishni tashkil etishga yordam beradi. Dunyo bo'ylab logistikaning jadal rivojlanishiga qaramay, Markaziy Osiyo va Kavkaz mamlakatlari logistikasi bir qator muammolarga duch kelmoqda. Ta'minot zanjiri uzilishi, mahsulot tanqisligi, import narxlarining ko'tarilishi, ishonchli yuk tashuvchilarni topish qiyinligi va barcha logistika ishtirokchilarini integratsiya qilish uchun yagona platformaning yo'qligi. Bu muammolar biznes rivojlanishini sekinlashtiradi va yangi bozorlarga kirishni cheklaydi. Flexobo logistika jarayoni ishtirokchilariga yagona ekotizimga birlashtirish orqali ushbu muammolarni hal qiladi. Bizning platforma hozirdanoq yuk va transport topish uchun oddiy yechimni taklif qilmoqda va kelajakda analitika, raqamli marshrutlar, xalqaro hamkorlar bilan integratsiyani joriy etish rejalashtirmoqda. Flexobo logistika sohasidagi yangi standartdir. Bizga qo'shiling va kelajakning bir qismiga aylaning.